Assalamu alaikum azizlar, assalamu alaikum yoshlar. Makoningiz bo'lsin jannat, unutmas. Sizni farzand. Endi sizni qaydan topay onajon? Har baloyu har qazo. Assalomu alaykum, Ruxsor telekanalini tomosha qilayotgan aziz yurtdoshlar, oradan bir hafta vaqt o'tib, yana casting show ko'rsatuvi orqali sizlarga hamroh ekanligimizdan g'oyat xursandmiz. Avazbek aka, yana bir karra assalomu alaykum deymiz muhtaram tele tomoshabinlar. Bugun qanday iqtidor egalari sahnamizda o'zlarining iqtidorlarini ko'rsatadi. Batafsil esa bir necha daqiqalardan keyin ko'ramiz. Hozircha esa casting show dasturi yana efirda. Demak, biz boshladik azizlar. Marhabat. Kitobo kim labi laling hadisin yozalar Har kitobo kim labi laling hadisin yozalar Rishtai jon bila ishq ahli oni shirozalar Bu nasrdir sir ishqing Dimada bir kimsaya Shara düşmüşmən seni Sevdim degan avazalar Shara düşmüşmən seni Sevdim degan avazalar Şeyhler meyhanadan yüz doldururlar masçide Bir tarikatlarını kürdüm tuğri yuldun azeler Bir tarikatlarını kürdüm tuğri yuldun azeler Jabrisa on dinin cima Yo Jabri aşka Harda muhabbet azeler Yo Jabri aşka Harda muhabbet azeler Casting show. Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum yoshlar. Ruxsor telekanali orqali sizlar bilan ko'rishib turganimizdan benihoya shodmiz. Guvohi bo'lib turibsiz, ko'rib turibsiz. Albatta, hozir casting show loyihasi e'tiboringiz markazida. Ushbu loyihada mening ishtirokim esa barcha ishtirokchilarni qo'llab-quvvatlayman. Keling, yaxshisi ishtirokchilar bilan tanishamiz. Casting show. Necha yoshdasiz? 16 yoshdaman. 16 yoshdasiz. Qayerda o'qiysiz? Qayerdan keldingiz? Farg'ona viloyatida 3-ko'prik tumani 27-chi maktabda keldim. Demak, maktabda o'qiysiz. Maktab o'quvchisiz. Maktab o'quvchisiman. Qaysi yo'nalishda o'zingizni sinab ko'rmoqchisiz? An'anaviy yo'nalishda.
an-anaviy yo'nalishda qanday bir qo'shiq bilan ishtirok etyapsiz? Bemalol. Qisqagina faqatgina. Nabulg'ay bir nafas minha. Rahmat, birozdan so'ng albatta sahnada buni davom ettirasiz. Hozir sizni qiynab qo'ymaylik. Sizga omad yor bo'lsin. Kayfiyatimizni ko'taramiz. Ismi sharifingiz? G'afforov Elbek. Elbek, aytingchi, an'anaviy yo'nalish bo'yicha tahsil olyapsiz, jonli ijroda bugun mana shuncha o'tirgan do'stlaringizga va qolgan ishtirokchilarni lol qoldiraman, hay'at a'zolarini lol qoldiraman deb keldingizmi? Shunday. Unday bo'lsa, Avozbek aka, boshlaymiz. Marhamat. Marhamat. Na bulg'ay bir nafas minham, yanog'ing uzra xol bo'lsam, labing yaproqdan tomgan, kiguya qatrabon bo'lsam, jong'on agar bog'ingda gul bo'lmoq mening uchun arvo bo'lsam, kiming bor roziman qas ringda hatto kim duol bo'lsam, jon boshim chiqmasa mayli malomat birla buxtondin raqimlar ashkiga ko'krak kerak mayli qamal bo'lsam, jonona kezib sahra yuvodinar yetishsam bir visolingga fido jonimni qilding yo'lida mayli uol bo'lsam. Estrada yo'nalishida o'zingiz hech sinab ko'rganmisiz? Yo'q, estrada yo'nalishi aytib ko'rmaganman. Aha. Yosh bo'lishiga qaramasdan lekin juda ham chiroyli ijro qilar ekan. Mana hech qanaqa ortiqcha gapim yo'q. Demak, hay'at a'zolari shaffof holatdagi fikrlarini bizga taqdim etishadi. Marhamat. Marhamat. Elbek, juda ham bir chiroyli nafasingiz bor ekan. Men istardimki siz bir o'sha bir yaxshi ustozni qo'lida yana bir tahsil olishingiz kerak. Mana hozirgi aytgan qo'shig'ingiz o'sha aynan Farg'ona yo'nalishi. Marg'ilon o'sha Marg'ilonlik ustoz Ma'murjon Uzoqov Jo'rahon Sultonovlarning yo'nalishidagi qo'shiq. Shuning uchun bu qo'shiqlarni albatta o'zingizcha o'rganmasdan bir katta yaxshi bir ustozni qo'liga shogird bo'lib tushsangiz, kelajakda sizdan juda ham bir chiroyli qo'shiq chiqishini kutib qolamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Casting show. Yana bir ishtirokchimiz bilan hozir tanishamiz. Xush kelibsiz. Nazima xon ismingiz? Rahmat, yaxshi. Ha. Necha yoshdasiz? 14 yoshda. 14 yoshdasiz. Qayerdan keldingiz? Men 34-chi o'rta ta'lim maktabining 8-sinf o'quvchisiman. Toshloq tumanidan tashrif buyurdim. Demak, bugun siz qaysi yo'nalishda ishtirok etmoqchisiz? Men she'riyat yo'nalishida o'zim she'rlar yozib turaman, keyin shoirlarning she'rlarini o'qib beraman. Aha, demak bo'lajak shoirasiz. Tabiatan qanday insonsiz? Xushchaqchaqmi yoki bosiqmi? Xushchaqchaqligim ham bor, bosiqligim ham o'rtacha. She'r yozayotgan vaqtingizda ilhomni nimalardan olasiz?
ko'proq ilhomda tabiat go'zalligidan, keyin insonning xushchaqchaq go'zalligidan olib timsollar yozaman. Asosan qanday yo'nalishlarda she'r yozasiz? Asosan men ona yo'nalishida, keyin oila yo'nalishida, vatan, keyin yaxshi ko'rgan ustozlarim haqida she'rlar yozdiraman. Demak, sizga omad yor bo'lsin, sahnada kutamiz. Birozdan keyin gaplashamiz. Xo'p, bo'ldi. Demak, sahnamizga navbatdagi ishtirokchimizni qarsaklar bilan taklif etamiz. Marhamat, keling. Har bir ishtirokchimizda hayajon bo'lyapti. Qay darajada namoyish etaman degan fikr bo'lyapti. Kelasiz. Hayajon bormi? Ha, albatta. Yaxshi, unda o'zingizni tanishtiring. Marhamat. Men 34-maktabning 8-sinf o'quvchisiman. Ismim Akbar va Nozima. Nozimaxonim. Nozimaxon, qanaqa iste'dodingiz bor? Men she'riyatga qiziqaman, o'zim she'rlar yozib turaman. Aha, demak, o'zingizni ijodingizdan bugun bahramand qilmoqchisiz bizni. O'zim ijodimdan ham va boshqa shoirlarning she'riyatidan ham sizlarga o'qib bermoqchiman. Marhamat. Muhammad Yusufning Mehr qolur, muhabbat qolur she'ridan. Eshitamiz. O'tar qancha yillar to'zoni, yulduzlar ko'z yoshi samoni, o'tar inson yaxshi yomoni, mehr qolur, muhabbat qolur, qorachig'ida porlagan o'sha, iqboliga chorlagan o'sha, dunyoni tor aylagan o'sha, mehr qolur, muhabbat qolur, anor sening yuzlaring suluv, xumor sening ko'zlaring suluv, yodda qolmas so'zlaring suluv, mehr qolur, muhabbat qolur, oqib ketdi suvlarda tohir, zuhro yig'lar bo'ldi qon bag'ir, kelganda ham qiyomat oxir, mehr qolur, muhabbat qolur. Ey rahmat. O'zi qaysi shoirlarning ijodini kuzatasiz, yaxshi ko'rasiz she'rlarini? Men Muhammad Yusuf she'rlarini yaxshi ko'raman, keyin o'sha Muhammad Yusufni yana shogirdi bo'lmoqchiman. O'zim o'sha Muhammad Yusufga atalgan she'rlarim, ona haqida she'rlarim, har xil mavzudagi she'rlarim bor. Ay yashang. Marhamat, hakamlar hay'atiga biz murojaat qilamiz. She'rlar borasida sizlarda qanaqa bir fikrlar bor? Muhammad Yusuf mana O'zbekistonda buyuk shoirlaridan Abdulla Oripov, Erkin Vohidov, Anvar Obidjon, mana shularni ham siz mutolaa qilishni bilishingiz kerak. Bu she'rlarda aytishda o'sha o'rtada pauzalar bor. Pauzalarga e'tibor berish kerak. O'ylaymanki, siz mana keyingi chiqishlaringizda mana shu nimalarga ham e'tibor berasiz degan umiddaman. Rahmat, sog' bo'ling. Casting show. Casting show. Mening ismim Sardar. Bugun Ruxsor TV hamda Gold o'z televideniyada boshlovchilar castingga o'tdi. O'shani eshitib, o'zimizni ijodimizni ko'rsatmoqchimiz. Umid qilamizki, bugun maksimal darajada o'zimizni ko'rsatamiz hamda har bitta ishtirokchiga omad tilab qo'ygan bo'lardim. Sardar, sizning ismingiz Sardarmi yoki Sardormi? Mening ismim Sardar. Demak, metrikada shunday yozilgan. Metrikada Kamoliddin Jonzoda Sardar Uluq o'g'li yozilgan. Demak, sizni millatingiz? Dadam turk bo'ladi, ayam tojik bo'ladi. Hozir siz qayerdan keldingiz? O'zim Farg'onaliman, O'zbekistonda yashayman. Casting show. Navbatda ishtirokchimizni davramizga taklif etamiz. Marhamat. Marhamat, olqishlar bo'lsin. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Avvalambor hamma chiqib, sizlardan boshlovchimiz so'radi, qarsak. Qani, qani? Yo, to'xtanglar. Mana uchun bas. Niyatli menga. Bular uchun. Ikkita boshlovchimiz uchun iltimos. Nimaga? Chunki bugun xizmatda bular hammasi. Bizlar uchun xizmat qilyapti kattakon. Oldindan rahmat. Va bugungi casting, men когда я просил ведущий, boshlovchi castingini so'rashdi. Ведущий, boshlovchi bu ведет за собой людей. Как вы заметили, я веду и на русском, и на узбекском языках. Мен гапырганда өз сөзім билан сіларды внимание человека өзімге боғлап фикірімі сіларге түшінтіріш. Бірінші масала. Ва өзімі идеям берішімді олдын импровизация дейшті. Авазбеке хар сафыр Рухсар радиода хамманы қиынеді. Авазбеке білан сілар radioda ha yo'q degan o'yin o'boradi. Har safar hammani qiynaysiz aka. Bugun endi siz bilan shu o'yinni hozir o'ynaymiz. Tayyor bo'lsangiz. Yaxshi, tayyorman. Tayyorman. Qarsak beringlar bitta endi. Xo'p. Osondan boshlaymiz. Kayfiyatingiz aka?
Kayfiyatim zo'r. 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 Yoqyaptimi Muhit aka? Yoqyapti. O'zingizga yoqyaptimi? Menga yoqyapti aka. Nimasi yoqyapti? Menga yoqayotgan narsa Ruxsor Radio, Ruxsor TV hamda Gold Us TV bizga imkoniyat bergani uchun juda ham xursandman. Shu narsa yoqyapti. Ro'molcham aka mana. Ro'molcha. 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 Yaxshi aka. Endi qulaydi endi olishga. Olishga qulay. Olishga qulay. Yaxshi aka, bo'sh yoqyaptimi chiqayotgan? Yoqyapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Hali qancha mana ishtirokchilarimiz tashrif buyurgan. Hammasini ko'ramiz bugun. Hammasini ko'ramiz. Bugun sizni undiramiz shekilliga. Bilmadim endi. Yaxshi, yaxshi. Endi siz menga harakat ko'ring. Yutsam sovg'a bormi? Yutsizmi? Yutsam. Xo'p, yaxshi. Ha dedingiz. Yutganlarga nima sovg'a berasizlar o'zi aka ruxsorda? Hozir ha dedingizmi yo dedingizmi? Yo'q. Menga aytingchi, marhamat qilib, mutaxassisligingiz. Men o'zim aka DJ bo'lib ishlayman 7 yildan beri hamda yaqinda boshlandi, где-то 2 года o'zim boshlovchilik qilib boraman. Rahmat, rahmat. Kelgusi turdagi muvaffaqiyat tilaymiz. Salomat bo'ling. Rahmat aka, sog' bo'ling. Rahmat. Katta aka, rahmat. Sarvarbek, meni ham bir sizga nimam bor. Shu mana ruschani juda chiroyli gapiryapsiz, aksentsiz. Faqat o'zbekcha bilan ruschani aralashtirmaslik kerak. Gapirsangiz yo toza ruscha gapiring, yo toza o'zbekcha gapiring. Rahmat. Xo'p, bo'ladi, men tushundim, rahmat. Rahmat. Casting show. Casting show. Navbatdagi ishtirokchimiz Toshloq tumanidan Diyora Xon, xush kelibsiz. Rahmat. Kayfiyatlaringiz ko'rinib turibdi, a'lo darajada, to'g'rimi? Albatta. Qaysi yo'nalishda ishtirok etmoqchisiz? Bugun hozir men castingda she'riyat yo'nalishida ishtirok etmoqchiman. O'zimni yodlagan she'rlarimdan aytib bermoqchiman. Hozir necha yoshdasiz o'zi? 5 yoshda. 5 yoshda. Asosan qanday yo'nalishlarda she'r yozasiz? Yo, men she'r yozmayman. Yodlagan she'rimni aytib bermoqchiman hayat a'zolariga. Qiziqishlarim ko'p. She'r yodlashdan tashqari raqsga, tasviriy san'at yo'nalishlariga ham qiziqaman. Tabiatan qanday qizsiz? Yoki bugun shunday xushchaqchaq? Yo, xushchaqchaq, pozitiv. Demak, hammaga xush kayfiyat ulashuvchi insonsiz. Qani, ketdik sahnaga. Avazbek, siz charchab qolmadingizmi? Yo, charchaganim yo'q. Lekin bilasizmi, quvonarli tomoni boshlovchilikka qiziqadiganlar soni ko'p ekan. Albatta. Shuning uchun biz ularga faqat muvaffaqiyat tilab qolamiz, kelajakda o'zlarini bir yo'llarini topib, kelajakda yaxshi bir ko'rsatuvlarni xalqimizga taqdim etadigan umidamiz. Demak, navbatdagi ishtirokchimiz, marhamat. Marhamat, keling. Xush kelibsiz avvalosi casting show ko'rsatuviga. Va alaykum assalom. Siz bilan yaqindan tanishib olamiz. O'zingiz tanishtirsangiz. Men Bekmatova Diyora, Toshloq tumanidan keldim. Hozirda Toshloq tumani 34-chi o'rta ta'lim maktabida tahsil olmoqdaman. Hozir bu yerga Muhammad Yusufning Vatanim she'ridan qisqagina parcha aytib bermoqchiman. Marhamat. Men dunyoni nima qildim? O'zing yorug' jahonim. O'zim xoqon, o'zim sulton, sen taxtu Sulaymonim. Yolg'izim yagonam deyman, topingan koshonam deyman. O'zing meni ulug'lardan, ulug'imsan vatanim. Sen xo'jansan Chingizlarga, darbozasini ochmagan, Temur Malik orqasidan Sirdaryoga sakragan, muqannassan qorachig'im, olovlarga sakragan. O'zing meni ulug'lardan, ulug'imsan vatanim. Shodon kunim gulotgan sen, chechak otgan izimga, nolon kunim yupatgan sen, izing bosib izimga, singlim deyman, onam deyman, hamdardu ham xonam deyman, o'zing meni ulug'lardan, ulug'imsan vatanim. Juda ham chiroyli. She'r aytish albatta hayot a'zolari ta'kidlab o'tishdi. Maktab o'quvchilari ham bemalol ayta oladi she'rlarni. Lekin boshlovchilik sohasiga qiziqqanlar uchun maylimi sinab ko'rsangiz sizni boshlovchilik sohasida. Tasavvur qiling, radioda jonli efirda hamkasbim Avazbek Egamberdiyev bilan baravar efir olib boryapsizlar. Qarsagilar bilan marhamat. Tayyormisiz? Tayyorman. Radio eshitirasizmi? Ha, albatta. Hay yashang. Assalomu alaykum aziz radio tinglovchilar. Siz Ruxsor FM ni tinglayapsiz. Hozirgi onamizda yangi boshlovchi o'zini sinab ko'rmoqchi ekan. Marhamat. Assalomu alaykum qadrli efir tinglovchilari.
Sizlar bilan hozirda Avazbek Egamberdiyev hamda Begmat va Diyora. Hozirda biz sizlarga ha yo'q o'yinini o'rgatmoqchimiz. Hozirda birinchi efirda birinchi qatnashchi qo'ng'iroq qilmoqda. Ishtirok uchun rahmat deymiz. Hay'at a'zolari fikrlaringizni kutib qolamiz. Marhamat. Tashrif buyurganingiz uchun avvalambor katta rahmat Diyoraxon. Ijodlaringizga omad tilayman. Kelajakda yuqori martabalarga erishib, yaxshi marralarga chiqishingizga doim tilakdoshman. Hamisha o'zingizni ustida ishlang, ishlang, ijod qiling, izlaning. Shunda kelajagimiz porloq bo'ladi. Menga juda ham yoqdi. Nafaqat menga, juri hay'ati, tomoshabinlarimizga ham juda yoqdi. Rahmat katta, sog' bo'ling. Rahmat. Salomat bo'ling. Casting show. Avval assalomu alaykum, xush ko'rdik. Tanishamiz. Avvalambor o'zlaringiz ham xush vaqt bo'linglar. Men Yunusov Furshid, Farg'ona viloyati To'qon shahar Furqat tumanidan tashrif buyurdim. Albatta, mana shu casting show'da ishtirok etib, o'z talantimni ko'rsatib, kelajakda mana shu Ruxsor telekanaliga, mana shu telekanal orqali xalqimizni ko'nglini olish, mana shu Ruxsor telekanalida yangi dasturlar orqali Ruxsor telekanalini yurtimizda yanada ravnaq topib, yanada rivojlanishiga albatta o'z hissamni qo'shish. Hozir necha yoshdasiz? Yoshim hozir 38 da. 38 yosh, menimcha yaxshi yosh deb o'ylaysizmi ko'rsatuvlar tayyorlash uchun? Endi albatta, mana shu muhtaram yurtboshimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev har qanday fuqarolarga imkoniyatni bergan ekan, albatta bu yosh tanlamasa kerak. Har bir fuqaroga o'z imkoniyatini, o'z talantini ko'rsatish. Kayfiyatingiz qanday? A'lo darajada. Demak, sizga omad yor bo'lsin. Sahnaga taklif etamiz, marhamat. Kelibsiz. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Men Yunusov Xurshid, Farg'ona viloyati Qo'qon shahri Furqat tumanidan tashrif buyurdim. Yoshim 38 da. Albatta, mana shu yerga kelishdan maqsad nasib etsa mana shu Ruxsor telekanalida bir boshlovchi bo'lib, xalqimizning ko'nglini olish, albatta yangi dasturlar orqali mana shu Ruxsor telekanalini yurtimizda yanada ravnaq topib rivojlanishiga o'z hissamizni qo'shish. O'zi qaysi sohadasiz aka? O'zimizni albatta mana shu santexniklik ajoyib bir ishimiz bor. Ana shu ishni juda ham bir ustasimiz desak bo'laveradi. Juda ko'p joylarda xalqimizni xizmatlarini qilib, duolarini olib, albatta bu ishimiz bilan birgalikda mana shu san'atga qiziqishimiz ham bor. Shuning uchun endi shunday imkoniyat berilgan ekan, shuning uchun mana shu yerga albatta tashrif buyurdik. Qoyil. Akamiz o'z santexnik ekan, lekin boshlovchilikda o'zini sinab ko'rar ekan. Endi so'zlarni bir-biriga santexniklik qilasiz hozir. Marhamat, qarsaklar bilan biz ishtirokchimizga navbat beramiz. Marhamat. Albatta, avvalambor mana shu Ruxsor telekanali rahbarlariga, Ruxsor telekanalini mana shu tashkilotchilariga mana shunday imkoniyat yaratib bergan ekan, mana shu muhtaram yurtboshimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga ham alohida tashakkurlarimizni albatta chin ko'ngildan, chin dildan izhor etamiz. Albatta, dunyoning hech bir yerida bo'lmasa kerakki, o'z fuqarolariga, o'z insonlariga mana shunday imkoniyatlarni yaratib bergan. Hozirda sizu biz yashab kelayotgan zamonamizda ham dunyoning ba'zi jabhalarida urushuv nizolar ko'rayotganlar qancha. Go'zalligi, maftunkor chiroyi dunyo davlatlaridan, dunyo go'zalliklaridan go'zalroq bo'lgan, xushbo'yligi jannat gullari iforiga qiyoslanmish, jannat makon O'zbekiston atalmish bu vatanda inson qadr topadi. Jannat makon O'zbekiston atalmish bu vatanda inson izoz topadi. Albatta, buyuk bobomiz G'azal mulkining sultoni Zahiriddin Muhammad Bobur o'zga yurtda shoh bo'lgan irsada umrining so'nggi nafasigacha vatan sog'inchi ila yashadi. Jahongashta sarkarda Jaloliddin Manguberdi o'z vatani, ona tuprog'ini ozodligi yo'lida o'z yaqinlaridan, ona vatanini hurligi, ozodligi yo'lida o'z jigarlaridan kechdi. Albatta, har kimning ham o'z vatani, o'z uyi o'lan to'shagi bo'lsin. Jon qadar suymoqqa vataning bo'lsin. Mehrini quchmoqqa vataning bo'lsin. Xoriganda aziz ostonasiga boshingni qo'ymoqqa vataning bo'lsin. Albatta, tinch yurtgagina mana shunday yaxshi kunlar, to'ylar, albatta mana shunday shovullar yarashadi. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz doimo musaffo bo'lsin. Har bir farzand, har bir inson mana shu yorug' dunyoga kelar ekan, o'z oldiga orzu maqsadlarini qo'yib yashaydi.
Albatta, lekin har bir farzand mana shu hayot so'qmoqlaridan o'z manzillari tomon yurib borar ekan, har bir farzandni, har bir insonni ota-onasini qilgan duosi har bir farzand uchun alohida o'ringa ega bo'ladi. Shuning uchun mana shu yerda hozir onalar haqida aytmoqchi bo'lganlarim bor. Albatta, balki buni ko'pchilik qo'shiqda eshitgandir, lekin qo'shiqda ba'zi satrlar aytib o'tilmagan. Har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda multrab yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Bunga gard tegadi men yomon bo'lsam, keyin qanday yashar boshini eksam. Men bormanki mehr kutmas boshqadan. Bu mening onam, bu mening onam. Ro'zg'orimda kamlik bo'lganida, yuzlarimda g'amlik bo'lganida, ko'zlarimda namlik bo'lganida, yuragimga taskin bo'lgan bu mening onam, bu mening onam. Bolalaringga bosh bo'lgin deb, to'rt muchchang ham sog' bo'lsin deb, Xudoyimdan so'ragan, uzoq umr tilagan bu mening onam, bu mening onam. Qushtunsa tinmagan bedorim, bu shoh jonimga madorim, yalpizli lolali bahorim, bu mening onam, bu mening onam. Hokiu poylarini yuzimga surtay, totirikman xizmatin qilay, men ham uzoq umrlar so'ray, bu mening onam, bu mening onam. Rasululloh aytmish onajon, jannat sizning poyingizdadir, jannatlarda men ham yurayin, jannatda ham aytayin, bu mening onam, bu mening onam. Ey qoyil ekan. Marhamat Qodir aka. Hay'at a'zolari marhamat. Xurshidbek, tashrifingiz uchun rahmat. Marhamat qilib ayting ma'lumotingiz. Ma'lumotim o'rda, mana shu o'zimizdagi Furqat tumani kasb-hunar kollejini buxgalterlik sohasini bitirganman. Rahmat. Ijodiy barkamollik tilaymiz. Sog' bo'ling, rahmat. Casting show. Qayerdan keldingiz? Farona shahrida istiqomat qilamiz. Hozirgi kunda shu san'at bo'yicha ijod qilib kelyapmiz. San'atdan tashqari Farona Politexnika instituti 3-chi kurs talabasiman. Qaysi yo'nalishda bugun o'zingizni ko'rsatmoqchisiz? Yoshligimdan shu xonandalik, qo'shiqchilik sohasiga qiziqaman. Bugun o'zim mana shu castingda shu soha bo'yicha bir sinab ko'rmoqchiman. Demak, sizga omad yor bo'lsin. Mana vaqt ham o'tib bormoqda. Necha iqtidor egalarini ko'rdik. Albatta, o'zingizni bir ko'nglingiz to'lgan ijodkorni ko'rdingizmi, ko'rmadingizmi? Ochiq ayting. Endi bilasizmi, hozir o'zimni fikrimni bildirsam, menimcha to'g'ri bo'lmasa kerak. Aynan munosib bahona bizni oyna jahon atrofida tomosha qilayotgan tel tomoshabinlarimiz menimcha bersa maqsadga muvofiq bo'ladi. Albatta, biz esa haqiqiy iqtidor egalarini sahnamiz markaziga chorlashda davom etamiz. Navbatdagi ishtirokchimiz, marhamat. Marhamat, keling. Yaxshimisiz? Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Ismim Ahror Shoh, Farg'ona viloyati Beshariq tumanida tug'ilganman. Yoshim 25 da, hozirda Farg'ona Politexnika instituti 3-chi bosqich talabasiman. Bugun nima ko'rsatib bermoqchisiz bizga? Qo'shiqchilikka qiziqamiz. Ha, demak, o'zi boshqa sohadasiz? Lekin san'atkorlikka, sohasi bo'lgan. Xonandalikka qiziqasiz. Bolaligingizdan qiziqasizmi yo? Yoshligimizdan. Ha, yaxshi. Marhamat. O'zimizni ota nomini qo'shig'imizni aytib beramiz qo'limizdan kelganicha. Xonadonim sultoni ya'ni eng buyuk odam otam mutabar pushti panohim mehr bir olam otam parvarish aylar avaylar turli orzular qilib parvarish aylar avaylar turli orzular qilib doimo farzandlarini mehri bilan xurram otam Xonadonim sultoni ya'ni eng buyuk odam otam og'risa farzand boshi boshdan oyog'i og'rigan
bolg'usi har dardga turli davoyu malham otam Mavlijonin xonimonin sarf etar farzand uchun Himmati cheksiz saxovat bog'da bog'bon otam Har baloyu har qazo kelsa chekinmas hech qachon oshno do'stlar shu O'zi bir inson otam ayladim chusti qulim ko'ksimda ta'zim har qachon ayladim chusti qulim ko'ksimda ta'zim har qachon men uchun pushti panohim mehr bir ummon otam Qoyil ekan. Shaxsan menga yoqdi ijrolari. Kimni shogirdisiz? Yo kimga taqlid qilasiz? Kimga havas qilasiz? Botir aka Qodirovdan. Aha, albatta, nafaslari sezilib turibdi, his qilgan bo'lsiz. Marhamat, hakamlar qaytiga biz murojaat qilamiz. Ijrolardan bahramand bo'ldik. Juda ham qo'shiqchilik qonun qoidasiga amal qilib ashilla aytdingiz. Pardadan qochish yo'q, lekin yoningizda sozandalar bilan, qo'lingizda bir soz bilan chiqqaningizda juda ham boshqacha bir taassurot bo'lardi. Menga yoqdi qo'shig'ingiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Casting show. Casting show. Navbatdagi ishtirokchini Gildiroz Qarsaklar sadosi ostida sahnamiz markaziga chorlab qolamiz. Marhamat. Marhamat, keling. Xush kelibsiz Casting Show dasturiga. Marhamat, hay'at a'zolariga va qolgan ishtirokchilarga o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Men Xomidova Nilufar, Toshloq tuman 34-chi o'rta ta'lim maktabining 9-B sinf o'quvchisiman. Yoshim 15 da. Men adabiyotga juda qiziqaman. Muhammad Yusuf she'rlarini yod olaman. Bundan tashqari, aktyorlik mahoratimni ham oshirib boraman o'zimizning maktabda. Qoyil, qoyil. Demak, bugun yaxshilab tayyorgarlik ko'rib kelgansiz, to'g'rimi? Shunaqa. Xo'p, ishonamizki, sizga hay'at a'zolarimiz va o'tirgan va bizni ko'rayotgan teletomoshabinlarimiz munosib baho beradigan umiddamiz. Hayajonni yengimiz va o'zingizni marhamat ko'rsatishingiz mumkin. Xo'p, rahmat. Men bir sahnaviy ko'rinishda bir qizimiz onasi vafot etadilar. Shunda u yig'lab shu she'rni aytadi. Men sizlarga shu she'rni aytib bermoqchiman. Huvillaydi xonalarim, chirqillaydi bolalarim, cheksiz ohu nolalarim. Endi sizni qaydan topay onajon? Alloh sizni qilsin rahmat, makoningiz bo'lsin jannat, unutmas sizni farzand. Endi sizni qaydan topay onajon? Yashardingiz ziyo bo'lib, oilaga fido bo'lib qoldik. Sizdan judo bo'lib. Endi sizni Qaydan topay onajon? Dardimni siz bilardingiz, holimni ko'p so'rardingiz, yupatardingiz, kuldirardingiz. Endi sizni qaydan topay onajon? Borar edim o'tdek yonib, ko'rar edim mehrim tonib, endi yig'lay, yonib, yonib. Endi sizni qaydan topay onajon? Aytardingiz, xandon bo'l deb, o'z uyingda omon bo'l deb, oilangga darmon bo'l deb. Endi sizni qaydan topay onajon? So'zlaringiz quloğimda, hidlaringiz dimog'imda o'lmagansiz xayolimda. Endi sizni qaydan topay onajon? Nur yog'ardi yuzingizdan, bol tomardi so'zingizdan, gul unardi izingizdan. Endi sizni qaytan, topay onajon. Farishtadek kelardingiz, nasihatlar qilardingiz, ko'nglimdagi nimalardingiz. Endi sizni qaytan, topay onajon.
Rahmat, juda ham ta'sirli she'r. Avazbek, haqiqatan ham aktyorlik, ya'ni aktrisalik mahorati bor ekan. Mahzun holatga hammani tushirib qo'ydingiz. Keling, quvonchli holatga ham sizni keltirishga harakat qilib ko'ramiz. Tasavvur qiling, hay'at a'zolariga yoqdingiz va sizni ishga taklif qildik. Mana shu quvonchli holatni otangizga misoli keltirib berishingiz kerak bo'ladi. Men sizni otangizman. Boshlaymiz. 1-2-3 ga. Marhamat. Qizim, nima bo'ldi? Casting show-ga bordingmi? O'tdingmi casting show-dan? Assalomu alaykum, dadajon. Men casting show-ga bordim va she'r aytib berdim. Aktyorlar, aktyorlik mahoratim ularga yoqdi va meni ishga taklif qilishdi. Quvonchni yanada eksklyuzivroq qilamiz. Men sizga yordam beraman. Qizim! Bordingmi casting show-ga? Albatta. O'tdingmi? O'tdim. Xo'sh. Men bundan juda ham xursandman. Yaxshi, yildiroq qarsaklar bo'lsin. Hay'at a'zolari fikrlarini kutib qolamiz. Marhamat. Nilufarxon, haqiqatda ham sizda aktyorlik mahorati bor. Siz ishlasangiz bo'ladi soha bo'yicha. Faqat bitta nimani aytib o'tishim kerak, bu hamma qatnashchilarga sahnada o'sha sahna madaniyati, nutq madaniyati, kiyinish odobiga ham e'tibor berishlaringizni so'rab qolaman, chunki bu casting hali yil davomida davom etadi. Keyingi ishtirokchilarimiz mana shu narsaga ham e'tibor berishi kerak, chunki sahnani o'zini talabi bor. Sahnada turish, chiqish, so'zlashish, bularga e'tibor berish kerak. Biz va shuni mana hisobga olib bormoqdamiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat fikrlaringiz uchun. Casting show. Nima deb o'ylaysiz? Bu iqtidor egalari kelgusida balki bizga hamkasb bo'lishar. Albatta, buni endi vaqt ko'rsatadi, chunki casting show ko'rsatuvida juda ham ko'plab iste'dod vakillari o'zini bir chiqishlari bilan ishtirok etyapti. Ishonamizki, navbatdagi aynan ishtirokchimiz ham o'zini ajoyib bo'lgan mahoratini ko'rsata oladigan umiddamiz. Marhamat, sahnamizga taklif etamiz. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Men Behzod Odiljonov, 20 yoshdaman. Hozirda Toshloq tumani 22-sonli bolalar musiqa va san'at maktabida aktyorlik mahoratidan dars beraman. Bu yerga kelishdan maqsadim shu boshlovchilik qobiliyatim yana ham yaxshilab televideniyada ishlash. Erkin Vohidov she'ri: O'rtada begona yo'q. Ko'yida men tosh boshimni urmagan ostona yo'q. Elda bor shunday masal, jon chekmasang jonona yo'q. Shahar ichida holatimdan kulmagan bir oqlu, xilvat ichra menga ulfat bo'lmagan devona yo'q. Ne ajabki mas bo'libman, ko'zlaringga termilib, yetti iqlimda bu yanliq, may yo'g'u mayxona yo'q. Ishq g'amin aytsam qalamga, ich etin kuydirdi ul, sevgidek o't yo'q jahonda. Men kabi so'zona yo'q. Oq qog'ozim senga pinxon, ochdi pinxon ishqini, sen boru men bor. O'rtada begona yo'q. Bo'l, tugadi. Do'stim, bilishimcha aktyorlik mahorati ham sizda yaqol ko'rinib turibdi. Ijozatingiz bilan birozgina iqtidorni yana ko'rsatishga harakat qilamiz. Bir vaqtni o'zida ham shoh hamda uning xizmatchisi vazifasini o'tashni ana shu sahnani, misol uchun shoh keltirdingmi? Keltirdim, olam panoh. Ana shu sahnani ko'rsatib bersangiz, iqtidoringizni biz ham ko'rgan bo'lardik. Marhamat. Bitta narsani aytmabman. San'at kollejida o'qiganman, Farg'onada, shuni aytib berishdi. Ustozlarimizdan qo'ldan kelgancha ta'limni oldik. Endi xudo xohlasa bergan ta'limlarini shu yerda ko'rsatib beraman. Endi xato bo'lsa uzr. Bugun nima ovqat? Shohim, bugun pirojga. Sen bachaqarga aytganman, menga har kuni shashlik olib kel deganman. Shohim, go'sht 55 ming bo'ldi. Qattiq shashlik olaman. Oy, menga qara. Go'shtni menga farqi yo'q. Bugun shashlik olib kelsin, olib kel. Bo'lmasam o'zingdan shashlik qilaman. Shohim, agar shashlik bo'lishimni bilganimda siz xizmatkoringiz bo'lmasdim. Oldingi xizmatkorlaringizni ko'rdim, suvagi ko'chada turibdi. Ana endi esa hay'at a'zolariga yuzlanamiz. Marhamat. Behzodjon,
Labbi. Kasting shouga tashrifingiz uchun rahmat. Rahmat sizlarga. Kelgusidagi turda omad tilaymiz. Sog' bo'ling, rahmat. Rahmat. Casting show. Casting show. Navbatdagi ishtirokchimiz sahnamiz markaziga marhamat. Marhamat, xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Avvalambor assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Biz mana shu castingga kelgan ekanmiz. Men mana shu jarayonni nima qilib bermoqchiman? Xo'p. O'z tanishtiring, ismingiz qayerdan keldingiz? Andijon viloyati Balachi tumani, To'lqinov Ilhomjon, yoshim 21 da. Nima iste'dodingizni ko'rsatmoqchisiz? Boshlovchilik. Akasin shouni keling, olib borib bering bir. Chiroyli qilib. Avvalambor assalomu alaykum, xayrli tong hammaga. Mana biz Hayajonni yengimiz, hayajonni yengimiz. Sherimda aytolaydi, keyin yag'ini o'xshataramiz, xo'sh, bismillah. Qadrini bilsangiz avval qadrlang, yo'g'ini bor etib ko'nglin shod aylang, siz bilan o'tkisa agar vaqtini, shu vaqtsiz uni baxtga cho'ktiring, cho'ktirib baxtning eng chuqur joyiga, dushmanlar qutqara olmasin sira, uning ham ko'nglida qolmasingina, qadrlang siz uchun qadrdonlarni. Mana shunday bir-birimizni qadrlab mana biz hozir balki bu xalqdirmiz. Mana shu xalqni bir ummon tasavvur qilaylik. Ummonni tagidagi bir duru toshlardan mana shu akalarim tepaga suvdi betiga olib chiqyapti. Mana shularga rahmat demoqchiman. Rahmat. Nafaqat biz shunchaki vakilimiz, bu mutasaddi xodimlarimizga, xususan Ruxsor teleradio kanali Goltus tahririyatiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Marhamat, hay'at a'zolari, fikringizni kutib qolamiz. Ilhomjon, avvalambor tashrif uchun rahmat. Uzoq yo'l bosib kelganingizga rahmat. Bizni shahrimizda mehmon bo'lib turganingizdan juda ham xursandmiz. Endi takliflarga keladigan bo'lsak, boshlovchiga, ya'ni tele boshlovchiga birinchi o'rinda nima kerak? Savol sizga. Boshlovchilikka, men bu yerga kelishdan maqsadim televideniya yoki radioga chiqib, insonlarni ko'nglidan zaft etib, ana shu insonlarga, ko'ngliga yoki boshqasiga yuziga tabassum ulashmoqchiman. Shu. Shunday ekan, siz o'z ustingizda ko'proq ishlashingiz kerak. Ya'ni sahna nutqi, sahna madaniyati, harflarni, ravonligini ko'proq shug'ullaning, kitobdan o'qing, ko'proq tez aytishlar ayting. Casting show. Casting show. Oltariqli navbatdagi ishtirokchimiz bilan yaqinroq tanishamiz. Xush kelibsiz. Alloh assalomu alaykum. Biz Farg'ona viloyati Oltariq tumanidan tashrif buyurdik. Shu casting showdan shu ashulachilik bo'yicha qatnashmoqchimiz. Aynan qanday qo'shiq kuylamoqchisiz? Endi hozir lirika qo'shiqlarimizdan o'zi asli maqom an'anaviy o'qiganman. Estradni klassika maqom kuylaymiz qo'limizdan kelgancha ustoz qo'shiqlaridan. Ko'rib turibmiz, hozir siz an'anaviy imijdasiz. Ishlamiz imijda. Imijmi bu yoki? Imij. Demak, sizni marhamat sahnaga taklif qilamiz. Sog' bo'ling. Endi Navruz sahnaga chiqqandan keyin har bir insonda hayajon bo'lishi tabiiy. Ba'zida hayajon kuchlilik qilib gapirmoqchi bo'lgan gaplarimizni ham unutib qo'yamiz. Shuning uchun teletomoshabinlarimiz, ishonamizki, bugungi ko'rsatuvimiz davomida eslatib o'tamiz, professional ijodkorlar ishtirok etmayapti. Oddigina xalqimiz bugun o'zini iste'dodini namoyish etayotganligini ham ma'lum qilmoqchiman. Albatta, boshida ta'kidlab o'tdik, muhtaram prezidentimizning muhim tashabbuslaridan birinchisi, ya'ni birinchi tamoyiliga asosan san'atni, iqtidorlilarni xalq orasidan kashf etish borasida Ruxsor teleradio kanal hamda Gold Us telekanali casting show dasturini olib bormoqda. Navbatdagi ishtirokchimizni esa sahnamiz markaziga chorlab qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Kelibsiz. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar, mezbonlar, hay'at a'zolari, xushkelibsizlar. Mening ismim Bahodir Jo'rayev. Oltariq tumanidan tashrif buyurdim. Shu casting show'da ashulachilik yo'li bo'yicha qatnashmoqchiman. Ha, men sizni raqsga tusharmikansiz deb o'ylayapman, lekin ko'rinishingizda. Xo'p. Demak, marhamat, o'zingiz sinab ko'rishingiz mumkin. Xumor, xumor ko'zlaring, xumor, xumor ko'zlaring,
Kuy bo'ldi, navo bo'ldi, navolaringni tinglab yuragim ado bo'ldi. Xumor xumor ko'zlaring, xumor xumor ko'zlaring. Kuy bo'ldi, navo bo'ldi, navolaringni tinglab yuragim ado bo'ldi. Shahlo ekan ko'zlaring, zuhro ekan ko'zlaring. Shahlo ekan ko'zlaring, zuhro ekan ko'zlaring. Men suzishni bilmadim daryo ekan ko'zlaring. Men suzishni bilmadim daryo ekan ko'zlaring. Meni yoqdi alamlar, jabru jafo stamlar. Meni yoqdi alamlar, jabru jafo stamlar. Hajringda yonay yonay umrim ham ado bo'ldi. Hajringda yonay yonay umrim ham ado bo'ldi. Rahmat Bahodirjon, juda ham bir chiroyli ovozingiz bor ekan. Musiqiy ta'lim olganmisiz? Ha, Mag'lon pedagogikolojda o'qiganmiz. Petkollejda. Yaxshi, yaxshi, yomon emas. Sizda omad tilab qolamiz. Sizga ham shu jo'rnavozlar bilan chiqqaningizda butunlay boshqacha effekt bo'lardi. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat ishtirokingiz uchun. Casting show. Casting show. Sahna ortida juda ham ko'plab ishtirokchilarimiz bilan suhbatlashyapmiz. Ularda hayajon borligini va ba'zi bir hollarda o'zining iste'dodini sahnada ko'rsata olmayotganligini ma'lum qilyapti. Shuning uchun aynan mana shu hayajonni yengishga harakat qilinglar ishtirokchilarimiz. Demak, navbatdagi ishtirokchimizni davramizga taklif etamiz. Marhamat, keling. Keling. Qarsaklar bilan sizlar. Xush kelibsiz casting show ko'rsatuviga. Faqat o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Farg'ona shahridan ismim Shoyatbek, 28 yoshdaman. Bugungi kastingga o'zimni bir boshlovchilik iqtidorimni bir ko'rsatmoqchiman, agar ijozat bersalar albatta. Ozgina hayajon bo'ladi albatta hammamizda ham. Shuning uchun hayajonni yengish maqsadida Abdulla Oripovni onajon haqida she'ri bor edi. Agar ijozat bersalar, shuni aytishga harakat qilib ko'raman. Do'stlar, sizga boqib turgan bu tiron ko'zlar meniki emas, ishoning, onajonimnikidir. Dunyoga ko'r bo'lib kelgan edim men. Bechora derdilar qismatim ekan, ertadan kechgacha o'tirardim jim. Chunki yumuq edi mening ko'zlarim. Ilk bahor Toshkentdan dadam doktor olib keldilar, quvondim biram. Professor ekan ko'rdi ko'zimni va tingladi Muniz o'ksik so'zimni. Davolayman dedi, ammo juda qiyin. Rahim etib birorta kimsa dahshat bo'lsa ham o'z ko'zim bersa. Soqasidan uyib olardim va ko'zlaring uzra joylab qo'yardim. Do'stlarini to'plabdi dadam, so'rabdi yordam. Va lekin kim ham o'z ko'zin bersin, ko'z berish dahshat-ku deya ko'z inom etmabdi hatto qarindoshlar ham. Bir kuni supada o'tirsam hayhot, ichkaridan eshitildi bir ajib faryod. Nega qichqiradi deb o'rnimdan turdim. Kimdir? Kimdir o'tqizdi. Keyin bilsam bechora onam men uchun beribdi ko'zlarini ham. Professor ko'zlarini o'yib olibdi. Dardidan shurlikkinam faryod solibdi. Operatsiyadan 3 kun o'tgach vrachu tabiblar ijozat etgach ko'zimdan dokani oldim u shartda. Dunyo, yer, osmon, quyosh. Sizlarni men ko'rdim birinchi marta. Onajonim ko'zlari hali ko'r edi. Ingrardi sho'rlikkinam dardi zo'r edi.
Do'stlar, sizga boqib turgan bu tiron ko'zlar meniki emas, ishoning. Onajonimnikidir. Rahmat. Rahmat, rahmat. Juda ham ajoyib, juda ham bir ta'sirli. Marhamat, hayot a'zolariga murojaat qilamiz endi. Rahmat tashrifingiz uchun. Rahmat, sog' bo'ling. Marhamat qilib ismingizni, familiyangizni aytsangiz. Uraimjonov Shoyatjon Zakirovich, 1990-yil 8-dekabr Farg'ona shahrida tavallud topgan. Shoshmasdan. Farg'ona shahrida mutaxassisligingiz? Mutaxassisligim injener-mexanikman, Farg'ona politexnika institutini mexanika fakultetida tahsil olgan. Qayerda turasiz o'zi? Farg'ona shahrida. Rahmat Shoyatjon. Sog' bo'linglar. Kattakon tashakkur. E'tibor berganingiz uchun qolamiz. Sog' bo'ling. Rahmat. Casting show. O'y tanishtirasiz? Ismim Zohid. 26 da. Qayerdan keldingiz? Farg'ona shahar. Tatu 3-chi bosqich talabasi. Juda ham yaxshi. Qaysi yo'nalishda bugun ishtirok etmoqchisiz? O'zimni tili boshlovchiligini sinab ko'rmoqchiman, ya'ni o'zgacha yo'nalishda, ya'ni modern yo'nalishda. Ya'ni o'sha hozirgi sizlarga xushchaqchaq yo'nalishda, boshqa bir mavzuda. Juda ham yaxshi, sizga omad yor bo'lsin. Agar g'olib bo'lsangiz, biz xursand bo'lamiz. Demak, birga ishlaymiz. Xudo xohlasa, sahnaga marhamat. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, unutmang, siz Ruxsor teleradio kanal hamda Gold Us telekanali tomonidan tashkil etilgan casting show dasturini kuzatib bormoqdasiz va biz esa hamkasbim Avazbek Egamberdiyev bilan iqtidor egalarini sahnamiz markaziga chorlashda davom etamiz. Albatta. Demak, qarshiliklaringiz bilan navbatdagi ishtirokchimizni sahnamizga chorlaymiz. Marhamat. Xush kelibsiz. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Demak, hammaga assalomu alaykum. Ismim Zohid, familiyam Yusupov. Tatu Farg'ona filiali 3-chi bosqich talabasi. Demak, bugungi kastingda men o'zimni teleboshlovchilikni sinab ko'rmoqchiman va Ruxsor teleradio kanaliga bir taklifim bor, loyiha. Yangilik. Aha. Ya'ni hozir yosh tadbirkorlarga va umuman tadbirkorlik sohasiga katta e'tibor qaratilayotganligi uchun shuni, ya'ni biznes info ko'rsatuvini taklif qilmoqchiman, loyihasini va shuni bir boshlanishini ko'rsatib beraman. Marhamat. Ruxsat bersanglar. Demak, agar meni $5 bo'lganida shuni $4 reklamaga ishlatardim. Henry Ford degan ekan. Assalomu alaykum, sizlar bilan biznes info ko'rsatuvi va studiyada Zohid Yusupov. Bugungi ko'rsatuvimizda biznes sohasida bo'layotgan yangiliklar, siz muxlislar tomonidan kelgan savolga javoblar va muvaffaqiyatli tadbirkorimiz bilan suhbat bo'lib o'tadi. Demak, birinchi navbatni yangiliklarga beramiz. Hammamiz ko'p ishlatadigan, ko'p bilgan Google kompaniyasi dunyoda nomini chiqargan Bots nomli Fintus brendini sotib olishga qaror qildi. Ushbu mablag'i esa 72.12 milliard so'mni tashkil qilar ekan. O'ylab ko'ring. Va kuni kecha O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich oilaviy tadbirkorlik bo'yicha yangi farmonni imzoladilar. Yangiliklarimiz ko'p edi, esma chiqib. Juda ham harakatlaridan, o'zlarini sahnada tutish bilishlaridan ko'rinib turibdi. Zohidjon ismingiz? Nechinchi kursda o'qiysiz hozir? 3-chi. Mutaxassisligingiz? Dasturiy injener. Dasturiy injener. Juda yaxshi, juda yaxshi. Zohidjon, kelgusida sizga muvaffaqiyat tilab qolamiz. Sog' bo'ling, rahmat. Kattakon rahmat sizlarga. Casting show. Navbatdagi ishtirokchimiz Sandajon viloyatidan tashrif buyuribdilar. Xush kelibsiz. Rahmat, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aynan bugun siz bilan hozir yaqinroq o'rtoqlashib olamiz. Ismim Muhayyo. Andijon viloyati xotin-qizlar gazetasida jamoatchi muxbir lavozimida ishlayman. Demak, siz Andijon viloyatidan mana shu yerga kelib, castingimizda ishtirok etmoqdasiz. Sizga uzoqlik qilmayaptimi masofa? Yo'q. O'zim shu sohaga jurnalistikaga qiziqqanim uchun masofani ahamiyati yo'q. Kayfiyatingiz qalay? Yaxshi, a'lo darajada. Ana shuncha hayajon egalarini esa sahnamiz markaziga chorlashda davom etamiz. Gulroz qarsaklar sado asosida navbatdagi ishtirokchimiz.
kelibsiz ko'rsatuvimizga. Sizga juda ham kuchli hayajon bo'lyapti. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Hayajon yo'q. Andijon viloyatidan Ismoil va Muhayyo. Andijon xotin-qizlar Iqbol gazetasida jamoatchi muxbir bo'lib ishlayman. O'zi asosiy yo'nalishi axborot yo'nalishi bo'yicha Didor radiosida ishlaganman. Ayyashay. Hozir ijodiy yo'nalish bo'yicha o'zimni ko'rsatdim. Demak, o'zingizni qalamingizga mansub menimcha mana shu so'zlar. Aha. Shu damda sening yoningda bo'lib qasta yuragingga malham bo'la olmayman. Meni deb nursiz qaroqlaringda oqqan ko'z yoshlaringni arta olmayman. Ona, yuragining kuliga aylangan sevgi ko'zini ko'r qilgan, gohi do'st, gohi dushmandan battar g'ururni deb yoningga bora olmayotgan men baxt qaroni kechar. Oynadan narida yomg'ir. Ishon. Har bir tomchisi bag'rimni teshib yog'moqda. Tilkalangan bag'rim uzra jonsarak yuragim sog'inchga to'lib borayotir. Go'yo tikonlar ustida yotgandekman. Borliqni qoplagan tun esa ilon yang'liq yutoqib meni tobora qariga tortayotgandek. Chil-chil singan ishonchimning siniqlarini tergancha zulmat umrim yo'llarida devona vash tentirab nur izlayman. Hayotning g'amnok qahratonlarida sevgi olovi bilan yuragimni istaman. Uning otashi umrimni gullatadi deya xom xayolga berilgan kunlarimdan bugun qolgani pushaymon xolos. Rahmat, qarsalar bo'lsin. Tashakkur. Endi biz yoshlarmiz. Yoshlarda qanaqadir bir shijoat bo'lish kerak, to'g'rimi? Shijoatliroq bo'lsa mana shu sahna ko'rinishlarimiz menimcha hamma o'tirganlarni ham biz tomosha qilayotganlarni ham kayfiyatini ko'taradi. Marhamat, hakamlar hay'atiga biz murojaat qilamiz. Aynan mana shu ularni bir monologlar desek bo'ladi. Fikringlar qanaqa? Hurmatli qatnashchi Muhayyoxona ismingiz. Qayerda bitirgansiz? Jurnalistika mahorat maktabini bitirganman. Yo, asli o'zi kollejdami? Paxtobod tibbiyot kollejini bitirganman. Juda yaxshi. Mayli, rahmat. Casting show. Casting show. Rano la nina
Casting show. Avazbek aka, bugun shoirlarni ko'rdik. Xonandalik borasida mutaxassislarni ko'rdik. Boshlovchilik sohasiga qiziquvchilarni ko'rdik. O'ylaymizki, ular ham hayot a'zolarimizga ma'qul kelib, kelgusida balki o'z iqtidorlarini oynay jahon orqali, radio to'lqinlari orqali namoyon etishlar oladi degan umiddamiz albatta. Biz mana shunga umid qilib qolamiz. Hamma ishtirokchilarimizga bugungi mana shunaqa bir ajoyib chiqishlar uchun yana bir karra tashakkurlarimizni izhor qilib qolamiz. Azizlar, hafta davomida biz iste'dod vakillarini yig'moqdamiz va aynan ularni noananaviy tarzdagi chiqishlari sizlarning e'tibor markazingizga havola etilmoqda. Demak, azizlar, Ruxsor telekanalida casting show ko'rsatuvini tomosha qilishda davom eting. Hozircha xayr, omon bo'linglar. Casting show. Casting show.